Qo'qon shahrida aholiga ko'rsatilayotgan raqamli xizmatlar ko'lamini oshirish va axborot texnologiyalari markazlari faoliyatini samarali tashkil etish choralari ko'rilmoqda. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov Qo'qon raqamli texnologiyalar texnikumida yoshlarni zamonaviy kasblarga o'qitish, aholi va tadbirkorlik subyektlarining raqamli xizmatlarga bo'lgan ehtiyojini qondirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. Ma'rufjon Usmonov bu yerda faoliyat olib borayotgan axborot texnologiyalariga o'qitish markazi, bu yerda berilayotgan bilimlar, moddiy texnik ta'minot, yoshlar uchun yaratilgan sharoitlarni o'rgandi. Ayni paytda markazda 150 nafar yoshlar mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan zamonaviy kasblarga o'qitilmoqda. Veb dasturlash, grafik dizayn, ijtimoiy tarmoqlar marketingi, robototexnika, kompyuter savodxonligi kabi yo'nalishlarni tamomlagan yoshlarning ko'pchiligi shu yerning o'zida ishlab daromad topayotgan jamoaga qo'shilmoqda. Mas'ullarga berilayotgan ta'lim darajasi va samaradorligini oshirish, yetishib chiqayotgan mutaxassislar saviyasini xalqaro darajaga yetkazish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Ulug'bek Nurboyev, Ungina Melixova, Qo'qon shahar hokimligi axborot xizmati uchun. Masalan, mana agar bizda eng yaxshi joy qayerda, mana shu Xorazmdami yoki Toshkentdami? Qayerda eng yaxshi Toshkentda bo'lsa, borib o'sha yerda mana jarayonini, darajasini, kimligini borib ko'rish bu endi o'sha rahbar, o'sha tashkilotchilarga bog'liq, shaxs bilan bog'liq.